Asosan o'zimizda darsliklar bilan tayyorlandik. Undan tashqari mana bu tayyorlov nima repetitsiya jarayonlaridagi testlarga ham kirib ishladik. O'sha ham juda katta foyda berdi. Haqiqatan o'sha savollardan ham savollar bo'ldi. Asosan kitoblarda mana bu o'zimizni farzand bolalarni o'qitadigan darsliklarimizdan savollar juda ham ko'p bo'ldi. Bu o'sha darsliklarimizni baribir o'qiganimiz foyda berdi, Xudoga shukr. Anchadan bir to'g'risi tayyorlandim. Bahor faslida ham topshirgan edim. O'zi 2018-yilgacha 95-yildan 2018-yilgacha oliy toifada bo'lganman. Bugun esa omad kulib boqdi. Albatta shu bilan birga tayyorgarligim qo'l keldi. Tayyorlangan savollarim deyarli tushdi. Shuning uchun bo'lsa kerak, bugungi nimada oliy toifaga muyassar bo'ldim. Savollar darajasi o'zimizda o'qitiladigan nimalarimizga mos keladi. U darajada qiyin emas savollarimiz. Ayniqsa hozir yangi chiqqan darsliklar bilan ular почти hamma savollarimiz shu yangi chiqqan darsliklarimiz bilan bog'langanda. Savollar darajasi yaxshi, unaqa qiyin emas. E juda pasambas. Savollar darajasi deyarli boshlang'ich ustozlarga mos savollar deyarli hammasi metodikadan ve derslik, oku dersliklerden şu tasasen savallar. Şeffaflik bilen tashkil qilingan, tekshirilishi yaptı. Mana kirishimizda hamma joylarimiz tekshirib, narsalarimiz topshirib, kirib, hech qanday ortiqcha anaqalardan foydalanishga nima yo'q. Nima deydi? Bab nazorat kuchlidi, nazorat qilishyapti. Imkon qadar shaffof darajada o'tkazishga harakat qilishyapti ustozlar ichkaridagilar. Jarayonlar juda ham chiroyli rejalashtirilgan, hamma narsa tartibli. Menga yoqdi. Yo, unaqa hech qanaqa nimasi yo'q. Endi oliy toifani o'qidim mana haqiqatdan ham, lekin o'tdim, unda hech qanaqa bir qiyinchiliklar, bir nima bo'lgani yo'q, Xudoga shukr. Bu hamma narsa shaffof, lekin rostdan ham yo, men bu fikrga qo'shilmayman. Chunki mana o'zim hozir kirib shu narsani guvohi bo'lib chiqdim. Deyarli savollarning hammasi ana shu o'qituvchilarni pedagogik nimasiga, faoliyatiga mos bo'lgan savollardan iborat. Bo'lishi mumkin emas anaqa narsa. Bu o'zi 3-chi marta kelib oliyga o'tdim. Birinchisida 2-ga o'tganman, keyin 1-ga, keyin oliyga o'tdim. Lekin bunaqa narsani 3 yil davomida arqama ketin topshirgan bo'lsam, hali bir nima qilganim yo'q. Bu bo'lishi mumkin emas bu narsa. Yo'q, unaqa narsani kuzatganim yo'q. Biz hujjatlarni hammasini onlayn tartibda topshirdik. Qiyinchilik tug'ilmadi. Undan tashqari bizda bir hafta davomida qayta-qayta kirib, ana shu testni qanday yechish usullari, qanday ana shu saytlarga kirish nimalarini mashq qildik. Faqat darslik o'qishdim. Chiqarilayotgan darsliklar, keyin metodikamiz bor, o'zimizning metodika, o'qitish metodikalarimiz bor. Faqat shunaqa savollar, ortiqcha chetdan hech qanday savol yo'q. Kitob o'qsa, Xudo xolasa chiqarilayotgan darsliklarni, ular ham yaxshi natijalarga erishadi albatta, bizga o'xshab. Albatta, ustoz hech qachon izlanishdan charchash kerak emas, to'xtash kerak emas. Qachonki u har doim izlanishda bo'lsa, albatta ko'zlagan maqsadiga erishadi.